Rasmiy Toshkent so‘rovi bilan Bishkekda qo‘lga olingan jurnalist Bobomurod Abdullayevning onasi o‘g'lining O'zbekistonga olib kelinayotgani haqida xabar bermoqda. Jurnalistning onasi Gavharjon Madaminovaning so'zlariga ko'ra, uning uyiga 21 avgust kuni o'zini Xorazm viloyati hokimligi xodimi deya tanishtirgan bir ayol kelgan va zudlik bilan Toshkentga o'g'lini aeroportda kutib olishga borishi lozimligini aytgan. Ismini Sayyora deb aytgan bu ayol hatto Gavharjon Madaminovaning nomiga rasmiylashtirilgan. Urganch Toshkent yo'nalishi bo'yicha 22 avgust kuni yo'lga chiqadigan samolyot uchun naqd pulga sotib olingan chipta ham olib kelgan. Madaminova o'zi orqali o'g'liga bosim o'tkazishlari mumkinligidan qo'rqib, Toshkentga borishdan bosh tortganini aytmoqda. Hozir bolangizni dedi, aeroportda kutib olasiz, albatta Bishkekdan keladi, onasi bilan uchrashtiramiz. Belki yaxshi xabar bo'lsa, hozir siz dedi, pasportingizni olib dedi, hozir siz bilan u ayol bilan ketishim kerak ekan, meni aeroportda samolyotga mindirib beramishlar, meni o'zim yer olib boradilar. Mirza balam bilan uchrashtiradilar, meni hozir sizni aeroportda uchrashtiradi, balangizni aeroportda kutib olasiz dedi. Buni kim aytdi? Buni aniq kim aytdi? Buni yaqin hozir avval senatda ishlab, hozir o'zbekiston hokimiyatida ishlagan Sayyora ismli kecha yaqin prezident apparatidan keldim degan o'yda kelgan Rustam degan bilan Gavharjon Madaminova o'g'lining ishi yuzasidan yozgan arizalari bo'yicha 17 avgust kuni o'zini prezident apparatida ishlaydigan Rustam deya tanishtirgan shaxs kelgani, u bilan suhbat o'tkazgani va bu suhbat to'g'risida hech kimga gapirmaslikni iltimos qilganini aytadi. BBC bu shaxs bilan bog'landi. U prezident administratsiyasida ishlashi va Madaminova xonadoniga borganini inkor qilmadi, ammo tashrif maqsadi to'g'risida savol berilganda prezident administratsiyasi xodimlari bunday masalalar bo'yicha BBC'ga izoh bermasligini ta'kidladi. Qo'rqib qoldim, men borsam bu yerda avval onangni seni ko'zingning oldida palon qilamiz deganlar, suyaklab tosh bermaydilar, bir yuraman deganlar, hozir meni qo'rqitsa, balam meni og'zim eshitib olaman, ham yig'lab ko'raman axir. Jurnalist Bobomurod Abdullayev avgust oyida O'zbekiston so'rovi bilan ushlangan va Bishkek shahar sudi uni 8-sentyabrga qadar hibsda qoldirish to'g'risida qaror chiqargan edi. Hozircha unga nisbatan qo'yilayotgan ayblovlar rasman ochiqlanmagan, ammo jurnalistning o'zi uni qora mergan tahallusi ostida hukumatga qarshi tanqidiy maqolalar yozayotganlikda ayblayotganliklarini ta'kidlagan. Bundan avval bir qator inson huquqlarini himoya qiluvchi xalqaro tashkilotlar Qirg'iziston hukumatini Abdullayevni O'zbekistonga berib yubormaslikka da'vat etgan. Aks holda jurnalist vatanida qiynoqlarga tutilishini ta'kidlagan edi. Sizni hozir Toshkentga olib ketishga hech qanaqangi bosim tasdiq bo'lmayaptimi? Majburan olib ketishga? Endi u xotin o'zingiz bilasiz, men o'sha aytdim, Xudoyim, nima qildim, yig'ladim. Meni endi balam bosim qilmoqchilar, men hali boraman, meni balam Bishkekda ozod etishlari kerak, apellyatsiyani ko'rib turishlari kerak, nima uchun meni balam O'zbekiston kelib men bu yerda borishim kerak deb borish bormasligim keyin aytaman, agar men hozir dedim men aytib qilaman yo BBC'ga aytaman yo ozodlikda chiqaman bu gapni dedim. O'g'lingizni Bishkek shahri sudi 8-sentyabrgacha hibsda saqlash bo'yicha qaror olgandi. Shu savolni bermadingizmi? Nima uchun 8-sentyabr tugamas? Men balamni dedim. Aytdor bo'lsam, aytdor bo'lmasam, meni balamim tut dedim. 8-sentyabrdan Bishkekda saqlansin degan qaror chiqarib qo'ydi dedim. Meni balam 3 avgustda dedim, apellyatsiya berdi, sud natijasidan norozi bo'lib dedim. Nima uchun Bishkek hukumati meni balamni arizasini ko'rib chiqmasdan O'zbekistonga meni balamni jo'natyapti? Men nima uchun Bishkekda uchrashmasdan balam bilan yerda O'zbekistonda uchrashaman? Ularni ne haqqi bor? Qonunni buzib meni balam berak kelsa, men qonunni xudo shukr bilaman dedim. Nima deb javob berishdi? Men bilmayman. Ana, agar bitta don bo'lib o'ylansangiz, menga telefon qilasiz, men o'zim kuzatib beraman deb biletni bir aytganib ketdi. Bilet ham olib keldimi samolyotga? Bilet ham olib keldim. Men hozir biletni yana aytadilar, chaqirib yana shu 15 kundan udidan optimal bir uchrashib olib, optimal variant bilan bir gaplashib olsak bo'lar, optimal varianti kelishi deyapmi bu? Shuni boqib o'tirib turibdilar bular hozirda. BBC Bobomurod Abdullayevning O'zbekistonga olib kelinayotgani to'g'risidagi xabar qanchalik haqiqatga yaqin ekaniga oydinlik kiritish maqsadida Bosh prokuratura matbuot kotibiga murojaat qildi. Mas'ul masalani o'rganib, tafsilotlarini ma'lum qilishini bildirdi.